Tola burchalarini tavlab oldik. Metallar solib, samaralar har biriga urilgan. Qo'l samaralar urib, paykalab tayyorlab oldik. Endi bunga o'rtaliklarini kesishni ham boshladik. Birinchi navbatda o'sha ikkiga bo'linib, qismini o'rtaliklarini kesib oldim. Ish ko'rinishi tayyorlab, o'rta qaytdan uchlarini ham ochib chiqarib oldim. Ham metallar kesilgan. Metallar akfani o'zini metaldan 1-2 qalinlikdagi metaldan kesib tayyorlab oldim. Hozir bularni endi solib yig'ish jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Har birini metallarini solib joylashtirib oldik. Metallarni ikkala uchi bir xilda bo'lishi kerak, shunasiga e'tibor berib qatirlash kerak. Samolyotlarni ko'proq qatirish kerak. Ichida metal o'ynab qolmaydi. Ko'proq qatirganda keyin rovimizdan mustahkam bo'lib chiqadi. Metal ichida qimirlamaganligi hisobiga rovam qattiq mustahkam bo'lib chiqadi. Deformatsiyaga uchramaydi. Juda yaxshi bo'lib chiqadi. Ikkita samolyotni qatirishdan erinmaslik kerak. Metallardan qatirib oldik. Endi qiladigan ishimiz bunga sidelentlarni qatirish bo'ladi. Sidelentlarimiz Akfarm o'zining sidelentlari 5200 profilga mo'ljallangan bu, lekin 6000 ga ishlatganda ham juda zo'r chiqadi. Sifati yaxshi bo'lgan sidelentlarni. Eng muhimi bu alyumindan qilingan, namliklarni ham zanglab ketmaydi bu sidelentlar. Hozir sidelentlarni temirlik arzonroq sidelentlar ishlatilyapti. Ko'pchilik shunaqa arzon mahsulotlardan foydalanib, romda tan narxini arzon bo'lishiga harakat qilishyapti, lekin sifat jihatdan alyuminiy sidelentlarga yetadigani yo'q. Shu narsaga
İtibar verişleriniz, orayınız. Dostlar bana bunun üzerindeki 185 bana oğulluğum 70 kilogram yani Ruslar kendi günü köle atıyor yani bu neresi metal ve kısa olgu
kotalilerini metallarını katırıp servisler koyup tavırlar olduk. Dön. Bak bu var doğru çıktı. Benim o preskisyonum oradı. Şimdi onlar yığıştı dostluğumuz. Romumuzun korunuşu teva framugası ikiye bölünadı. Paski ikide tomonu alohideni ikiye bölünadı. Ortada ikide açılış koyuladı bunu. Ozu ortalilerde katırıp tayyorlab olamandı. Keyingi ortalilerini kesip tayyorlab yana bölünüşlerini yana qo'ldan kelgancha efirlarda ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsalaring, podpiska bosishni unutmanglar. Like bosib, videolarimizni rekomendatsiyaga chiqishga o'z hissalaringizni qo'shlaring. Sizlardan mamnun bo'lamiz. Qo'lga kelgancha sizlarga yangi videolarni chiqarishga harakat qilamiz. Qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, razmerlar bo'lsa, zakazlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. O'zbekiston vaqti bilan WhatsApp, Telegram orqali bemalol murojaat qilsalaringiz bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.